İbn-i Umar radıyallahu anhu'dan rivayet kılınca başka bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innel hayâe vel imanu kurine cemî'a fe izâ rufiya ahaduhuma rufiyal ahar degen ekanlar. Yani hayo bilen iman ikkalasi egizakdir degen ekanlar Resulullah. Eğer bunlardan bittasi ko'tarilsa ikkinchisi ham ko'tarilib ketadi degen ekanlar. Endi ehtiyot bo'lamiz birodarlar. Bu hadisda agar kengroq tushunadigan bo'lsak İkalası egzak deyapti de. Bu tal egzak bittasi og'rib qolsa, ba'zi biri ham og'rib qolishligi mumkin, hokazo bu sinalgan narsa ham da. Shuning uchun iymon bilan hayo egzak deyapti. Bittasi agar bittamizdan ko'tarilib ketadigan bo'lsa, ikkinchisi ham ko'tarilib ketadi. Demak, iymonimiz bor deb o'zimizni tan olamiz. Endi hayo borasida kelganda ehtiyot bo'lamiz. Chunki hamma ham hayoda chegarasini bilmasak qolar ekan bizda. Hayo bobida ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Agar hayoyimiz ko'tarilib ketadigan bo'lsa, ikkinchisi o iymonimizdan ko'tarilib qolar ekan. Ehtiyot bo'laylik. Demak, iymonni sobit ushlab turadigan narsa nima ekan? Hayo ekan. Shuni endi unutmasligimiz kerakki, birodarlar, mana shu insonparvarlik, taqvodorlik, bir-birimizga rahm shafqat qilishlik, mana shu İnsonning eng mana shu yuqori fazilatlari nima bilan amalga oshiriladi desa, hayo bilan ekan. Hayo bo'lsa bo'ldi ekan insonda. Hamma insonning yaxshi fazilatli amallari ro'yobga chiqaverar ekan.